Blaze O'zbekistonning eng mashhur blogerlari bilan KS bo'yicha bitta turnirda ketdi. O'zi qanaqa qilib biza futbolli media komanda KS bo'yicha turnirda paydo bo'ldik. Hosiliga aytib beraman. Bizda mana Telegramda bitta katta gruppa bor, u yerda 100 dan oshiq blogerlar bor va именно shu gruppaga Gambit aka yozdilar. Что KS bo'yicha turnir qilyaptilar. Razi interes mana ham yozib ko'rdim, что biz ham Blaze jamoamiz bilan qatnashsak bo'ladimi yoki yo'qmi deb. Keyin Gambit aka menga shunaqa deb javob berdilar. Da Blaze bilan qatnashsam bo'ladi. Faqat o'ynash bilasizlar, to'g'rimi? Va bo'ldi, shunaqa qilib biz уже KS bo'yicha chempionatda qatnashdik. Va keyin уже официально biz KS bo'yicha chempionatga заявлен bo'ldik. Bu turnir formatini mana ekraningizda ko'rib turibsizlar. Даже mana birinchi o'yin yutqizsanglar ham sizlarda o'sha ikkinchi imkoniyat bo'ladi. Mana xudo xolisa bu turnirga уже заявлен bo'lganimizdan keyin bizani media kunga chaqirishdi va birinchi bo'lib o'tgan borganimizdan qilgan ishimiz biz har xil rasmga tushdik. O'zimizning fizik o'zimizning pozalarimizda, chiroyli pozalarda, yaxshi pozalarda rasmga tushdik. Va undan keyin nima bo'ldi? Bizda challenge bo'ldi. Meni kimligimni top. Уважаемые дамы и господа, 8 ta bloger komandalar orasida har xil yo'nalishdagi blogerlar bor deb aytdim men. Hozirgi Blaze komandasi futbolistlar. O'tda mana 7 ta bo'lsa, 2 ta zamena bor edi. Shu hamma qatnashdi. Xitoyga meni kimligimni top. Ham peshonamizda KS2 bilan bog'liq har xil yozuvlar yozib qo'yishdi. Misol uchun menda qaysidir eng yosh, eng zo'r va eng yosh igrokka yozib qo'yishgan ekan. Men uni bilmas edim, umuman ma'lumotga ega emas edim. O'shani topishim kerak edi, prinsipim. Men o'yinchining ismini bilmayman, faqatgina harflarini gadach qilib topsam bo'lardi. Eng osoni muhayssikka tushdi, lekin u hali ham o'yinda edi-da, tushunyapsizlarmi? Menga qiyin, muhayssikka eng osoni biz oxirida finalda qoldik, tipi. Yutqizgan yarimnoriga chili solib yeyish kerak edi. Kel, 3. Давай. Keyin bizani соперникlarimizni aniqlash uchun жеребьевка bo'ldi. Bizga bu turnirning favoriti eng kuchli igroklar, ya'ni Узкий круг jamoasi tushdi. Endi hozir qarang, hozir Узкий круг bilan Blaze o'ynaydi. To'g'risini futbolistlar yaxshi o'ynaydi, tayyorlanishi to'g'ri, lekin hozir Узкий кругda menimcha hammasi 10-chilar. Hammasi. Bizga bu turnirning favoriti eng kuchli igroklar, ya'ni Узкий круг jamoasi tushdi. Buni hamma tan oldi, что biz как бы outsiderda eng yomon o'yinchilar, eng kuchlilar bilan o'ynashimiz kerak edi жеребьевка bo'yicha. Xo'p, biz o'zi Diyor bilan kech qoldik. Muxob bizga telefon qildi, aytdi, soat 10 minutdan keyin уже bizani diskvalifikatsiya qilib yuborishadi, kelmasanglar dedi. Biz uchib keldik. O'zi bizda boshida aytishdi, ikkita komanda bor. Yutadigan eng mo'shli komanda bu aka-uka bilan Узкий круг deyishdi. Biza вообще Узкий круг tushishini kutmagandik-da. Kelishimiz bilan muhit o'tib biz Узкий круг bilan tushdik. Biz Diyor bilan shokdamiz-da. Biz o'zi KSga kirmaganimizga уже 1 yilmi, 1 yildan beri o'ynamaymiz-da, уже KS. 1-2 o'ynab turamiz. Узкий круг tushgandan keyin nima deydi? MVP deyladimi, или как это называется, не знаю. Eng mo'shli komanda edi-da. Biza birinchi o'yinga to'g'ri kelib qoldi hammasi. Shu hali komanda bilan hali tayyor emas edik. No, какой-то мере birinchi o'yin, birinchi o'yin Узкий круг bilan ularni komandasi juda ham kuchli ekan. Жеребьевка bo'lgandan keyin biza keldik, bizani chaqirishdi. Akasi biza kech qolib kelamiz, 10 minutga men bor uzr so'raymiz bu narsa uchun. Men bunga tayinlanganim, даже bu narsaga tayinlangandan o'zimning mishkalarimni ham olib keldim. Mana bolalar sekin boshlashyapti. O'zbekcha bu. Okay, hammaga salom beramiz. Xudo xolisa mana biz birinchi sopernikimiz Узкий круг bo'lib qolishdi. No, agar vdруг yutqizib qo'ysak, hali shanslarimiz bo'lar ekan. Chunki не только biz, qolgan komandalarda bitta komanda bor, qattiq hech kim o'ynashmaydi. Bolalar, birinchi bo'ladigan o'yin Blaze hamda Узкий круг o'rtasida bo'lyapti. Bampik qilamiz. Komandalar naryoqda tayinlanyapti. Sizlar bampik qilasizlar, qaysi kartada o'ynashni. Boshlaymiz. Boshlaysiz, men mana birinchi hurmatlarimni boshlaymiz. Hop, birinchi ban qilamiz hozir. Davay biza menimcha bugun umuman qishga o'ynamaydigan tren kartasini ban qilamiz. Birinchi. Mana o'zi ban qilaman. O'zing o'ynaydigan kartani ban qilchi. Hammasini ban qo'ysam bo'ladi. Ash kartani ban qilaman. Asian. Okay. Biza ban qilamiz. Taqda Enshitda emas, Miraj qildim. Yo'q, men Nukni ban qilaman.
Aha. Nyukka ban qildilar, men Fryukka ban qilaman. Nimani? Fryuk. Inferno. Yangi nom qo'yib qo'yibdi o'ziga. Okey. Inferno, Dust, Mirage. Farqi yo'q. Tak, men unda Anubisni ban qilaman. Ketding Najim. Oxirgi karta. Oxirgi karta sandalasi. Mana qavalik birortada bor edi, ancha bolalarim birorta o'ynash biladi. Shuning uchun men buni ban qilaman. Mirage ketdi. Mirage ketdi do'stlar. Mirage kerak. Uski shunda Boys. Dust 2 bo'lar ekan. Dust 2 bitta karta o'ynaladi boshida. Best of 1. Bo'ldi, best of 1. Okey. Bolalar davay prediklar. Prediklar yo'q, endi biz chiroyli o'yinga harakat qilamiz. Uski kuruni bugun yutqizishga haqqi yo'q. Shuning uchun u yo'qni o'zingizlar ko'rasizlar. Omad. Orasi uski kuruk yutqish vaqtlikisi yo'q. Biz bo'lsa yaxshi o'ynab, hamma bilan tanishib va to'tqizib ketamiz xohlasa. Soat necha bo'ldi? Uski kuruk bilan o'ynash aka. Oy oy oy. Hoppa. Ishqilib o'yinni bunaqa bo'lmasin. Bir-birini sog'sa. Urushib ketamiz. Davay. Face to face. Bo'ldi. Yes sir. Assalomu alaykum hammaga. Tak. Aka, nima deya olasiz bu turnir haqida? Turnir qiziq bo'ladi, eng muhimi omad. Mabodo yutqizib qo'ysanglar, moralga kirmayli, chunki hali nijniy setka bor, pastki setka bor, yo'dan bemalol chiqsanglar bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Bu YouTube'ga ulog aka. Hayot sirlari 2 marta yutqizishga majbur qol. Jahon Kim? O'zi bularga Azimdan tanlagan deb. Kim tanladi? Azim aka? Yo'q. Azim aka bu tanladilar. Sekin meni connect qilinglar. Ana nima deydi? Web kamera boshlanyapti streamga. Boramiz, nasib qilgani bo'ladi. Xohlasa aka, bu o'yinni kim yutadi deb o'ylaysiz? Ha? Bu o'yinni kim yutadi deb o'ylaysiz? Siz? Voy. Gap bilib kuchli, men bilib kuchli. Jekolu kuchli. Kompyuterda yashaydi-yu bular. Oy, o nima deydi? Faqat bo'shda ketyapti. Ana hozir endi biz Anjumon yoniga kelyapmiz. Bizlar ham xuddi shunaqa bo'shda. O'zinglar. Jeko qiynama. Ana uski kuruk. Hujumsiz o'ynaymiz. Oley ko'rsat. Qayerda o'ynay? Qani boshlanadi-ku? Спасибо. Do'stlar, ko'rasizlar. Va O'zbekistonning eng mashhur vaynerlariga qarshi, ya'ni Uski Krukka qarshi o'yinimiz boshlandi. Boshlandi. Birinchi pistoletli raund boshlandi. Hozir ko'rishimiz bo'yicha endi zo'r, mana endi zo'r deyishdi, endi chotki bo'ldi. Hamma vaqtda o'tdi. Pistoletli raund va push lower. Azimchik katta tarafdan sekin o'ynayapti. Birinchisi bo'ladimi? Bitta o'zi ketdi. Petrovich bilan birga o'zi 3 ta 4 tani o'ldi. Komol Qohorov ham o'zi qarab killdan berdilar. Soqib qoldi bitta o'zi, orqasidan ham o'yinchilik qilyapti. Pichoq qilishadimi degan niyatda edim, to'g'risini aytsam. Bu boshlanishida. Balislamon ko'rasizmi deyman, pichoq qildim. Lekin o't olishmasa kerak, u ketdi. Bitta shu bilan ko'rishimiz mumkin. Уже 2-0. Juda yaxshi ko'rsatyapti. Flashkaga chiqyapti. Jeko birinchisi bor, ikkinchisini ham o'ldiryapti. Mana mana shunaqa highlightlar bo'ladi. Flashkani tegiga icharisi ko'rmaydi. Smoke o'ldirdi. Pelishdi o'yinchilar, shu bilan CV o'ldirdi. 3-0. Birinchi bay Blaze yutqizib qo'ydi. Afsus, hozir endi nima qilar ekan? Ozgina gaplashib olish kerak. Kim kerak odamga shapatdan bitta tushib qolish kerak. Har doim настроение zo'r bo'lib kelasizda, keyin kutib qo'ygandan keyin ozgina qiyinchiliklar paydo bo'ladi. Bu yerda bitta Jorra o'zi qoldi. Jorra уже tutishdi. Short tagida shu bilan u ham o'lib ketdi. 4-0 Uski Kruk juda yaxshi ko'rsatdi o'zini. Shu billar ozgina texnik momentlar bo'lib qoldi. Hozir to'g'rilab berishadi. Ungacha Petrovich ko'rsatdi bizga. Уже bitta kill bor. Open frag ochib berdilar. Endi o'ldirsa bo'sh bo'ladi. Bu yerda hozir Petrovich ikkinchi kill ham topildi. Tabrik Blaze'ga. Pochin. Pochin boshlandi, sekin. Hozir endi raundlarda pochin bo'larmikin? Yo'qmi degan savolim bor edi. Beringlar-da, hozir baqiramiz endi kutib turibman. Kamol.
Qani Kamol baqiramizmi? Yo'q, baqirmaymiz. Kamol bugunman, bu o'yinda emas, kamida. Hozir bundan oldin chiroyli kill berdilar, lekin azina biz ulgurmay qoldi deysiz, meni gapim bo'ldingiz, har doimgidek. Men bor hozir. Короче, 5-0 bo'lyapti уже. 5-0 da turib Sardor bitta baqirib soq cho'chib qoldi hayotda bor. Mana hayajonlanib ketib qoldi. To'g'risi. Va dinni nima qilasan? Soqfa qo'rqib ketdi deb qo'rqib bola. Chasta bo'ladigan narsa, когда emotsiyalar berilib ketganda, komandani chesta o'ynalayotgan paytda men shu ozgincha bolalarga baqirib yubordim. Turasi Sardor uydagilarga pul olib kelmoqchi edi 10 million. Boshlab shari uchun baqirib tashladi hammaga. Bu sekretini aytma. Olmadi, lekin orqada Petrovich kelyapti. Birinchisini ko'rdi, bitta kill bor, ikkinchisi bo'ladimi, lekin ikkinchisi pakashda yo'q. Ko'rdi Petrovich birinchi kill, ikkinchisi bo'ladimi? Ikkinchisini ko'rdi. Informatsiya bor u haqida hozir. Uni hozir davleniya bo'ladi, bosim bo'ladi. Azimchik orqadan, tepadan rash qilish kerak. Uni oldiga chiqib ketdi. Azimchik ko'rsatib bizga Azimchik qani? Azimchik. Hayashga tashyapti. O, yaxshi. Ajoyib headshot bo'ladimi? Ikkinchisini ham olib ketyapti Azimchik. Teammate yo'l bermadi. Hozir esa Sunnat Junior oxirgi bo'lib qoldilar. Bitta o'zlari 3 ta o'yinchiga qarshi Azimchikni oldi hozir ular. Sunnat akani ko'rsatib beraylik, iltimos. Sunnat aka qayerda ekanlar? Sunnat aka middle'da, lekin hozir ularga Jeko yo'llariga chiqib kelyapti. 7-0 hisob. Endi menimcha operator ham o'zi o'yinga qiziqmayapti, bor menimcha. Mana bir ehtimol bor. Lekin yetarmikan? Noma Artyom. Bu siz o'yin ismas ekan deydi. Jazolashdi, vaziyat bitta narsa qilaveradi. Shu 7 bo'lsa kerak deb o'ylayman. Blaze shutadi. Ana, bo'ldi. Blaze mana Sarik qarang. Sarik, o. Moment ko'rsatyapti. Bu mana men CEO bo'lib turadi. Endi 8-0. Tekrar va ikkinchi qismida. Yana mana voy Stevie o'ldirib ketdi va hisob 9-0. Lekin teammatelar baribir qutqarib qolishdi. Qolgan teammatelar ham cho'pkadan kelib 10-raundda komandaga yutib berishdi. Hisob 10-0. Do'stlar, 10-0 bu уже men bilmayman, menda o'sha payt hech qanaqa emotsiyalar qolmadi. Hamma blogerlar tipa ustidan qosib tashlashyapti. Tipa suxoy yutqizasan deb men o'zim даже o'sha payt ishondim shu suxoy yutqizishimizga, chunki real polniy ular bizani o'yinda boshqarishdi. Bolalar mana hozir nerealka shot bo'lyapti. Hech qachon unaqa darajada qotib shot bo'ladi deb o'ylamasdim. Xudo xolasa bu bular shotdan keyin yaxshi gap bo'lmaydi aka. Yaxshilik shans bor, lekin yana ko'rib ko'rasanlar. Hali video setda qilsa bo'ladi. Aka aytuvdilar ham menga, Roshan siyoda bunda. Qari bilganni pari bilmaydi. 13-0 bo'ladi. Stavka qilaman. Bitta biz yutamiz lekin. Mayli, nичего страшного. Надежда умирает последний, do'stlar. Kelgan hech kim kutmagan payt mana shu narsa sodir bo'ldi. Nahotki birinchi raund bo'lishi uchun, nahotki. Ishonaman, mana bu yerda Sarik qara 7 kill qildilar, o'sha Petrovich o'ta double kill qildi. Qatdan double kill. Oy, Sarik, davay. Bitta bo'lsa ham AWP bilaydi, shuncha AWPni narxi 4750 bo'lganga yarasha hech bo'lmasa bitta kill ko'rish kerak-ku, AWP ham. Yo'q, ikkita qildilar o'sha. Noldan 3-inchisi esa ketgan qoldi. Bu raundda bitta qilib bo'lgan ekanlar o'sha. Endi bitta Sarik o'zi qolib ketdilar. Sarik AWP bilan ekan bosh o'rinda Sarik. Davay, Sarik. O, bitta ketdi. Yana bitta bo'larmikan? Birinchi raundga o'xshayapti. Juda kam HP qolib ketdi Petrovichda. Oy, manslarni qarab. Kerak o'ldirish kerak, olib ketdilar. Sarik, birinchisi bor. Do'stlar, o'rubar Xudoga shukr, mana bo'lmaydi. Ular bitta legendar chiqadi. O'zimizga ishlatingmi? Bля, ko'ksini pizdец. Aka qamat berib, shunaqa bor. 10-0dan keyin o'sha 11-raund ketyapti. O'sha paytda kalash olganman bitta armor bilan. Shunaqa chuvstolar bo'lyapti. Hozir shu komanda hatto bitta raund olmasa ham bo'lmaydi deb o'sha raundni men his qiluvdim oldindan. Akasi hammasi meni foydamga rol o'ynadi. O'sha raundni ko'rgan bo'lsanglar, menimcha men his qildim. Podrat через shortdan kirib, pachkani qo'yib, bombani qo'yib, 5 tasini o'ldirdim. Afsus, ming afsus.
Masharipov yo'q. To'g'risini aytsam, Masharipov hozir menga bitta legendarniy o'yinchi o'yinni eslatdilar. Solik degan bitta legendarniy o'yinchi bo'lardi o'sha. Solik mana sostav, Blaze jamoasi sostavi, tomoshabinlar ko'p turganimizdek. Tushyaptilar, shu yerdan o'lishlari mumkin edi. Noto'g'ri tushib qolsalar ham. Nahotki qolsa Salat almashtiryaptilar. Komol aka o'tga qo'l yo'l bermayaptilar. Ular hozir Komol o'tdi, Frishga kelib ketdilar. Ziyor Zaychda turibdi hozir o'yinchilar pichoq yetib kelyapti, lekin ozgina ulgurmay qoldi. Shu bilan Soqib aka oxirgi bo'lib qoldilar. Pichoqdagi o'tdi, pichoqdagi hamma tarafdan pichoq. Nima uchun Petrovich? O'yin to'g'ri, favorit bor edi. Bu o'yinda men bunchalik bo'lishini kutmagandim. Ammo lekin Sarikka muhim respekt bermoqchiman. O'sha bitta raundni chiroyli olib berdilar, AFP bilan. Ace bilan. 4750 so'm bekordan ketmabdi-da, to'g'risini aytsam. Uski klub komandasini ham tabriklaymiz. Baribir bolalar birinchi o'yinni yutib berishdi, turnirni ochib berishdi biz uchun. Jonim, harakat qildik. To'g'risi, maksimalni o'yin berishga prosta yaxshi o'ynadinglar. Dars bizning kartada prosta. Zato bitta olgansiz. Ha, voy, ace chiroyli bo'ldi. Qalay bo'ldi? Normal bo'ldi. Hozir bo'ladi. Yaxshimisan? O'yin uchun rahmat. Beklus. Nima bo'ldi? O'zi to'g'risini aytsam, biz kutdik buni. Bo'lishini bilib keldik. 13-1 bo'lishi nima? Biri biluvdik-da. O'zi 13-0 edi. Lekin bitta o'xshab qoldi. Yaxshi. Asosiy ishtirok. Ishtirok ekanda. Uchaysiz global. Shunda kim sizlarni yutgan bilan biz o'ynaymiz, Sizlar kim yutishi bilan o'ynaymiz. Shunaqa bor. Poxodida shunaqa bor. Hozirda kim yutqishi bo'lishi bilan? Ha, agar Pichorich yutqizsa, ular bilan o'ynaysizlar, biz yutqizsa, biz bilan o'ynaysizlar. Надеюсь, yutqizasiz. Hop, mana Ostin kapitanni markatga olib ketishyapti. Там наушники обязательно. Ой, блин, а мы что сумму? Efirdasiz. Assalomu alaykum. Hammaga salom az do'stlar. Charchalyapsizmi? Alhamdulillah, hammasi zo'r. Zo'rmi hammasi? Nasreng yaxshimi ish qilib? Nasreng har doimda pozitiv bo'lganmiz, akajon. Dal shunaqa bo'ladi, xudo xolisa 13-1 ga yutqizdik. Bundan olib qarasa, agar если будем честны, узкий круг eng zo'r игрокlar. Узкий кругda hamma игрокlar, скажем так. Ну да, а мы дебютанты. Мы раньше нигде еще не высветивались, типа qattiq CS:GO o'ynayotganimiz, nima qilayotganimiz. CS:GO birinchi marta shu turnirda qatnashimiz. Они первый раз тоже участвовали. To'g'ri gap. Я считаю, что для дебютанта мы все сделали нормально, потому что все-таки у нас не нулевка была, хотя бы один счет выиграл. O'zi to'g'risi aytsam, mana shu ko'rdim, boshida baribir aytdim, analiz qilganimizda klassda farq bor. To'g'ri, kimdir o'ynash bilan o'ynash farq bor. Misol uchun, kimdirlar mana bilasiz, bu futbol o'ynaysizda, futbol o'ynaysizlar. Mana futboldan keyin o'xshasizlar. Kimdirlar misol uchun futboldan keyin 1 soat o'ynaydi bo'ldi. Kimdirlar kunu bilan o'ynab o'tirishadi. Kunu bilan. Shu taraf ham bor, shu aytib o'tib ketdim shu narsani ham. No, samma glado xursand bo'lgan sizlar kulyapsizlar, xursandsizlar. Men siz o'rningiz bo'lgandan kelmasdim. Bor edim, kontrani ham o'zingni ham kelmasdim to'g'risi. Endi shunaqa tajriba bo'ldi. Qiyin, no, ikkinchi shans bor. Xo'p, keyin уже turnir davom etaverdi. Biz soat 12:30 da o'ynagan bo'lsak, o'yinimiz 1:30 ga yaqin tugadi. Keyingi o'yinimiz soat 10:15 da boshlandi. Примерно salkam 10 soat kutdik keyingi o'yinimiz bo'lishini. Keyingi o'yinimiz вообще bizani Pichorich bilan bo'lish kerak edi. Hozirda kim yutqishi bo'lishi bilan? Ha, agar Pichorich yutqizsa, ular bilan o'ynaysizlar, biz yutqizsa, biz bilan o'ynaysizlar. Lekin в итоге biz Jamshidxon akani jamoalari, ya'ni ballar bilan o'ynadik. Nimaga unaqa bo'ldi desanglar, chunki bizga laska ishlari bo'yicha dizayner ozgina parod qilib qo'yibdilar va ular уже O'zbekiston tushunmay qolishdi biz kim bilan o'ynashimiz kerakligini. Oxir oqibat biz все же ballar bilan o'ynadik. Blaze jamoa va ballar team. Ballar. Blaze jamoa va ballar team. Hozir bilamiz kim birinchi band qiladi, kim birinchi boshlaygan. Okay, Dondoziki. Dondoziki. Voy, boshlang. Miraj. Miraj bank. Xo'p, mana dasni biz qizillatamiz. Rang ular qiladi.
Улетаю на Гаити. Xo'p, mana hozir biz endi Juda qiziqyapti. Tezlashing aka. Bitirib yo'l olishadi. Xo'p, hozir soat topgan aka. Anubismi? Qaysi bir Anubis? Nammi? Mana do'stlar, mana Anubis topdishadi. karta. Hop, hozir qaysi bir kosa o'sha bilan o'ynaymiz, Ha, qaysi bir qoladi, o'sha bilan o'ynaysiz. Mana shu yoqda Inferno. 5 tashashdan bir-birini hurmat qilib, omad bolalar. Omad aka. Omad aka. Matbiklar tugadi, endi ko'ramiz nima bo'layotganini o'yin. Yana bitta fakt, ballar shu turnirni eng favoritlardan biri edi ular. Chunki juda kuchli komanda. Undan oldingi o'yinda ular Game Point jamoasini polniy raznosiska bir-birlikni o'zbekcha o'ldirib yurishdi. И уже biza bilan tushganligidan keyin men уже taqdiriga tan bermoqchi edim, tipa уже beram komut bizani yutishimizga или как-то единоборство ko'rsatishimizga. Men o'yladim, что xuddi узкий кругdagi, ya'ni 10-birlik bo'lib ketadi deb. Lekin chuchvarani xomsanam men bolalar vashcha boshqacha o'yin ko'rsatishdi. Juda chiroyli, hammaning o'zi ochilib qoldi. Ballar Blaze jamoasiga qarshi Mahmudov bitta kill bor, уже razmen ham bor. 4-4 vaziyat ko'rib turganimizdek Sarik shortdan o'ynab ketmoqdalar. Sarik ko'p damak berdilar va soxta bo'lib ketdi vaziyat. 4 Blaze ko'pchilikda. Ko'ramiz, oladimi, retake oladimi bu hozir? Ballar jamoasi ikkida Blaze birinchi raundni qo'lga kiritadimi? Ko'ramiz, Diyor nima qilib o'tiribdi va qarang tilt. Mana nimaga tilt qilib ketdi hozir o'yinchidan tushunmadim. Jezin muqortili, sekin harakat qilib, headshot qo'ymoqchilar, lekin ay, o'xshadi. Oxiri 12 ta patrondan keyin 11 tadan keyin to'g'rirog'i. E'tibor bering, qarang, nimagadir asabiylashyapti hozir. Blaze jamoasi nimaga bunaqa tushunmay o'tiribman. Maqtib bormoqda, oxirgacha bitta ekan va Sarik oxirgi 1-1 va Blaze jamoasi birinchi raundga kiritdi. Nimaga orqa bo'lib qayotdan o'y, sekin shu bo'tdi. Nahotki ballar eko raundda qotganini qarang. Albatta qo'yib o'tmoqda, ham orqadan kelib o'tdi-yu, namuncha bittagina Diyor qoldi bu yerda. O'yat sakravot orqada yetdi. Diyor orqasida turibdi. Juda ham emotsiyaga berilib ketdi. Birober hisob. Birober Blaze. Короче, shu ikkinchi raund 1-0 yutyapmiz. Men 3-1 qolib ketib qoldim. Bir mandirashadi o'sha payt. Midga chiqib qotgan bo'lsa, qarasam ikkalovi turishgan ekan. Midda bomba qolib tushib qoldi va ikkitasini o'ldirdim deb pichoq olib Sardor baqiryapti. Yugur dedi, boyga yugurib ketdi, qazicha oqqanda otib qo'yishdi. Ballar jamoasi birinchi raundni qo'lga kiritdi. Qiyinchilik paydo bo'ladi, chunki defensga ayol bor ekan, Jezi ham shu kelishdi-yu. Masharipov o'zlari ham boshlari bilan qochib qoldilar bu qilib. Masharipov double kill va 2-1 hisob hozir AWP berib qo'yish, lekin qarang, Mahmudov yana AWP olmoqda. Efir oxiriga 15 min, 20 minutda so'z gapiradigan bo'p. Oy, Mag'di. Ketdan ko'rsatdi hozir. Mag'di double kill. O'sha voy, mana dot. Salaga emas. Oy, Mag'di! Triple kill! Va Mahmudov bilan оружие bo'lyapti. Оружие. 3-4 yotib. 3ta tap, 3ta vanta. 1, 2, 3 mana qarab o'tiribdilar hammaga. Qo'ydilar va topishdi bo'ldi. Difuz qilinadi hozir. Ko'ramiz nima bilan tugirkam. Va bitta mehmonimiz keldi oldimizga hozir. Taniqli odam, lekin ismini aytmaymiz. Bir 58-3 ketyapti. Ikkida juda zo'r o'zini o'yinini yaxshi ko'rsatyapti. Sunnat Junior. Qani Neymar fintlar bo'ladimi? Yo'q, Qotil bobo. Mana dehqoncha futbolda otdilar senga. Qanaqa fintlar, ukam? Boboyam orqadan kelyapti. Hozir qarab va bu 5-chi
Round ballar jamoasi uchun yaxshigina qabul qilishdi bu plantni. Hisob 5-2. Videolar hassalari bilan urib ketdilar hozir. Bu yerda esa Sunnat Junior. Qotil bobo yana chiqib o'tdi. Mana sizga qotil bobodan highlight. Endi triple kill. Gap yo'q. Va sohib bitta kill topdilar. Vaziyat 3-2. Masharipov. Yo'q. Hech kimni ko'rganlar yo'q. Hozir bizda Gulyamov. To'g'riga bo'tdi. Oy, Masharipov. Ajoyib kill. Bo'tdi sohib ham kill topdi. Qotil bobo bitta o'zi ikkita nevarasiga qarshi tutsam adashmayman, menimcha. Hozir ko'ramiz. Qotil bobo nima qilib o'tar ekanlar, lekin qotil bobo shunga o'tdilar. Endi bittasi ketdi. B-ga qo'yilgandan ham shundilar. Sohibni kamerasiga qarang. Targiyali qotil hozir. Mana yig'otdilar. Mana hozir ko'ramiz bo'lishini endi. Hamma narsani qarab chiqotdilar. Qotil bobo voy. Sohib. Chiroyli bo'lardi, lekin qotil bobodan bunaqasini olib ketganlarida. Vasi chiroyli bo'lardi. Lekin shunda ham 6-3 bo'ldi. Xo'p, ko'rganimizdek Masharipov. Masharipov yo'q. O'ldirolmadilar Mahmudov va hisob 8-3. Ularni yo'lida tutadi. Birinchisini ko'rdi, birinchisini. Ikkinchisini ham olib ketdi. Pachka tushib qoldi-yu yana. Pachkani tushib qoldi. Mana birinchi kill qilindi, pochim bor, yana ikkinchisi bo'ladi hozir. Hozir endi ikkinchisi bo'ladi. Yaxshi niyat qilamiz, yaxshi niyat yarim mol deshadi. Jay-Z Sunnat Juniorga qarshi juda ham muhim o'yin va Jay-Z hisob 9-3. Bittadan B ketdi, bu o'yinchi bor edi. Sunnat Junior ajoyib headshot bu yerda. Double kill Sunnat Juniordan triple kill bo'ladimi? Bunisini hammi ya, voy bunisini hammi. Bu nima bu? Sunnat Junior triple kill mana sizga. Sunnat Neymar uyg'ondi. Quadra kill bo'ladimi Neymardan? Yo'q, balki o'xshamay qoldi, lekin no, -3 yomon emas. Lekin bo'ladi, lekin qarang, sakrab yuribdilar. Masharipov yormidi. Kutib olish kerak hammasini. 5 ta o'yinchi apsdan chiqdi va ko'rdi. Ko'rib ketdi, mana qabul qilish mana shunaqa bo'lish kerak. Jay-Z o'tdi. Xo'p, o'zi bizning taktika bo'yicha men apsni chek qilishim kerak edi. Birinchi raundda biz KTga o'ynaganda men apsga sразу borishim kerak edi. Bir safar apsga bordim, bitta qarasam 5 tasi bosib ketdi. Birinchi gapirganim, hammaga mikrofonga baqirdim. Aps hammasi ketdi, davaychi deb apsni baqirdim. Sразу orqaga qochdim, o'zi moltilar bilan tashab tashlashdi. Menimcha adashmadan shunaqa bo'ldi. 5 tasi apsni push qilishdi. Hammaga info berib, biz oldik shu raundda. Friendly fire afsus. Urarkansiz-da. Qotil turibdilar apsi. Hali hech kimdir o'tirishibdi va kill bor. Yana bitta kill. Qani, qo'ydi. Ko'rdi Mahdi. Hamma xursand. Blaze'da hamma xursand. Mana endi hozir o'rida full buy bo'ladi. Ballarda ko'ramiz nima bo'lishini. Bitta bor. Bitta bor. Yana 3 ta toparmikan degan savolimiz bordi. Imkoniyati borligi lekin chilik yaratadi yo'q. Magazin bitta sohib akaga. Voy, tayminglarni qarang. Voy, qotil bobo. Qassoqchidan chiqib keldilar. Bu yoqqa keldim. Rostingizda olmoq o'qilaydi. Qayashga bilan o'ldirish shunday amal. Bitta egallab olgan Sarik bilan. Sarikdan yaxshi keldi. Mag'di esa B'da. Bomba Apple'ga ketib qoldi va Mag'di bitta o'zi. Vaqti juda ham kam, tezroq chiqib o'ldirib plant qilmasa bo'lmadi. Tezroq Sarik ham yetib kelish kerak bu yerga. Sarikga vaqt tutmadi. Voy, ikkita tarafdan barobar chiqqan. Kim aqtiyazgin bo'lim qoldi. Qaysi biriga otsam ekan deb pastga ham tepaga ham qarab 3 marta qarab bo'ldi. Plantga juda ham uzoq qaradilar, uzoq vaqt qarab qoldilar. 25 sekund. Ikkita odam o'ldirishga vaqt bor. Molekulcha to'g'ri formatni birinchisini ham o'ldiraman. Maqsad shu bilan 11-7. Gap yo'q. To'g'ri, u so'ymaydimi? Yo'q, so'ymayotgan, o'ldiradi prosta va ikkinchi o'yinchi selfisini ichida turibdi va menimcha bu 12-raund. To'g'risini aytsam, 12-raundga juda ham o'xshab turibdi. Ustidan Junior juda joni ham kam, vaqti ham kam, defyuz kutib olmadi, yumadi ko'rmay qoldim. Po-mo'yim yo'q edi bo'lsa kerak. Plantda kimdir ketayotgan bo'lmagan
bo'lsa agar. Hozir 3-1 birinchi kill bo'ladimi, ikkinchi kill? Yo'q, bu retek. O'sha pichoqni bo'lmaganida o'yin tugirdi hozir. Ha, chunki orqadan chiqib ikkalasini olib ketardilar, bo'ldi ikkita pornikni. Ana shunday qoldimi, lekin o'sha tarafdan teammate bilan birga tutishni boshlashdi. Qotil bobo birinchi kill bor. Hozir longda yana birinchi kelib chiqyapti-yu, lekin qolarmikan? Yo'q. Ikkita o'yinchi ham bir-birini o'ldirib ulgurmadi. Hattoki даже damage ham bera olmadi bir-biriga. O'tasi Jay-Z. Yana pashka qo'yilgan. Mahmudov yana Deagle'dan boshlayaptilar, shu loyi. Hamarsan bosadi, no bu 3-2 retek. Jay-Z Deagle bilan turibdi. Jay-Z. Voy. Qanaqasiga tegmadi boshiga. Bu lekin Mahmudov bor, vaziyat 2-1. Mahmudov aylanib keladi. Bu defense bo'ladimi? Defense boshlandi. Yo'q. Hatto. Hech bo'ldi. Ulgurdi va Masharipov o'yinda, hali Blaze jamoasi o'yinda. 12-9 shu aslami. 12-9. O'sha moment уже hammada nadejdalar bittada uyg'ondi. Hamma o'shaga qarasam, ham yotib olib duo qilyapti. Tezroq yutib yubordi-da shu aslami. Ozgina qoluvdi yutishimizga. Va keyingi raundda hech kim kutmagan narsa bo'ldi. Ya'ni bizada просто kompyuter hozir vылетить qildi. Dam yutayotgan joyimiz. Bile ikkitasi pritsel deydi zaten. Sen ne yapardın? Masharipov 2-1 juda qiyin vaziyatda qolib ketdi. O'yinchi to'g'risini aytsak. 2-1 bo'ladi lekin botda yo'q, kechirmadi va afsuski Blaze jamoasi turnirimizni 7-8-o'rin bilan tark etdi. Bo'lib turadi. Unaqasi ham keyingi turnirimizda o'sha kelib, o'zligini undan ham zo'r ko'rishsa kerak degan niyatdaman. Birinchi o'yindan ko'ra ancha yaxshi o'ynashdi. Birinchida ancha yaxshi o'ynashdi. Yaxshi o'ynadinglar, hozir yana o'zing chiqamiz. O'ynashdi. Tepani sigaret chekib Va do'stlar, afsuski biz turnirni tark etdik. Ana xolos. Sardor aka qanaqa kompyuter chiqib ketdi aka? O'sha momentda ko'rgan bo'lsanglar, men bittasini o'ldirdim o'sha, yana ikkitasi tayyor turdi. Ularni endi o'ldiraman degan momentimda monitor otib yubordi. Baribir bu narsa katta turnirlarda ham bo'lgan, nичего страшного. U game pointga katta respekt, просто как бы уже ana omadsizligimizdan bo'ldi. Как бы можно и так сказать, что именно bizda o'sha kompyuter chiqib ketdi. Biz hech qanaqa pretenziyalarimiz yo'q. Turnir reально zo'r bo'lgan, hammasi высокий klassda. No, o'shanda именно bizning omadimiz kelmadi. И в итоге biz necha 13-9 yutqizdik. 13-9 yutqizib qoldik. Lekin game point katta emotsiya berdi bizga. Aytishim, mazza qildim. Lekin birinchi marta CS:GO'da o'ynashdik. Har bitta raundimiz shunaqa emotsiya berdi. Muhim ko'rsam yutib yuborgandek his qilardi. Hop do'stlar, keyin turnir o'sha dalshi davom etdi va oxir oqibat finalda Aka jamoasi bilan ustki kruг ko'rishdi va Aka jamoasi bu turnirni yutdi. Agarda sizlarga shu video yoqqan bo'lsa, обязательно like va подписка silidan chiqmasa, sizlar bilan muhassik Blaze jamoasi 1-2-3 hammaga xayr.